assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar bugun siz bilan zoologiya fanidan balanalosis gigsnin tuzilishi haqida fikr almashamiz ma'ruzachi mirzo ulug'bek nomidagi o'zbekiston milliy universiteti biologiya fakulteti zoologiya kafedrasi o'qituvchisi va nafosat eng avvalo ushbu hayvonning chala xo'rdalilar tipi ximik xo'rdati ichak bilan nafas oluvchilar sinfi inter vakili sifatida demak tashqi tana tuzilishida xartumcha yoqacha hamda gavda deb ataladigan uchta bo'limdan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin xartumchasi odatda yong'oqsimon shaklda bo'lib uning ingichkaroq asosini yoqacha o'rab turadi gavdasi oldingi qismining yon tomonlarida ikki qator bo'lib mayda jabra teshiklari joylashgan albatta bu belgisi bilan umurtqali hayvonlarga o'xshash uh uh, belgilardan biri sifatida ko'rishimiz mumkin butun tana yuzasini bir qavatli kiprikli epiteliy hujayralari qoplab turadi epiteliy qavati ostida xalqasimon hamda bo'ylama silliq musqul qavatlari joylashgan agar biz umurtqasiz hayvonlar zoologiyasi kursini esga oladigan bo'lsak mana shunday tuzilishda iborat bo'lgan bir nechta hayvonlarni ko'rishimiz mumkin edi ya'ni tanasida halqasimon hamda bo'ylamas silliq muskul qavatlari bor bo'lishligi ularni umurtqasiz hayvonlarga o'xshash belgilarga demak olib keladi ovqat hazm qilish va nafas olish sistemalari og'iz teshigining qorin tomonida xartumining asosida joylashgan xalqumi yoqachada joylashgan bo'lib xalqumining ustida uni oldingi qismidan xartumning ichki tomoniga qarab notoxord joylashgan notaxord ichak devoridan hosil bo'lgan o'simta bo'lib uning nayi juda ham tor devori yirik va kolali hujayralardan iborat notoxort xordalilarning xord xordasi singari ichak ustida joylashgan bo'ladi natoxord ham embrional rivojlanish davrida embrion ichagining endoderma hujayralaridan hosil bo'ladi shu o'rinda aytib o'tish kerakki balanaglosda umurtqali hayvonlarga o'xshash belgilardan biri sifatida embrional taraqqiyot protsessini uchala embrion qavatining mavjudligini ko'rishimiz mumkin shu bilan bir qatorda balanaglosda bilateral tuzilishdan iborat ekanligi celom, ya'ni ikkilamchi tana bo'shlig'ining mavjudligi qon aylanish sistemasining yopiq doiradan iboratligi bularni albatta umurtqali hayvonlarga o'xshash yaqin belgilari sifatida qaraladi notoxurt xartum asosini mustahkamlab turadi halqumi qizilo'ngach bilan tutashgan bo'lib qizilo'ngachning yon devorlarida ikki qator jabra teshiklari joylashadi albatta jabra teshiklarining bo'lishligi ham ularni albatta mana shu umurtqali hayvonlarga yaqin belgilari sifatida qaraladi jabra teshiklari orasidagi to'siqlar qon tomirlari bilan ta'minlangan va bu qon tomirlariga jabra teshiklari orqali o'tadigan suvdan kislorod diffuziya yo'li bilan o'tadi o'rta ichagi oldingi qismining yon tomonlarida juda ko'p yon xaltachalari bo'lib ular jigar funksiyasini bajaradi o'rta ichakning nayga o'xshash bo'lgan ikkinchi tutami orqa ichakka bevosita demak o'tadi orqa ichagi anal teshigiga ochiladi tana bo'shlig'i selom xartumida tor nayga o'xshash saqlanib qolgan bo'lib yoqacha va gavdasida esa bir juft chap va o'ng xaltachalarni hosil qiladi mana bu slaydda demak balanagloning ichki tuzilishini uh, ko'rishingiz mumkin glomerulius Bula tuzilishida bular demak maxsus bezga demak bezlar sifatida qaraladi maxsus demak moddalar ishlab chiqaradigan yurak xaltachasining bo'lishligi ham noto mavjudligi bularda albatta aynan sjabra yorug'larning bo'lishligi ham bularni umurtqali hayvonlarga yaqin belgi sifatida demak ko'rib o'tishimizga olib keladi shu bilan bir qatorda ayrish sistemasi selomda joylashgan buyraklardan iborat tuban vakillarda ayrish organlari ikki juft kiprikli kalta naychalardan iborat bo'ladi naylar xartumdan va yoqacha selomlardan boshlanadi Xartumdagi naylar xartumning orqa tomoniga yoqadagi ayro naylari esa jabra yoriqlariga ochiladi albatta balanaglozning ayrish sistemasi ularni umurtqasiz hayvonlarning ayrish sistemasiga o'xshash belgilarga ega ekanligi bilan aynan mana shu guruhning vakillariga o'xshashlik belgilari sifatida qarashimiz mumkin nerv sistemasi asosiy nerv stvoli ikkita orqa va qorin tomonida joylashgan bo'lib qorin nerv stvoli ancha kuchsiz rivojlangan faqat tanasining keyingi gavda qismida rivojlangan orqa nerv stvoli esa tanasining keyingi qismidan boshlanadi va xartumga kirib boradi bu nerv stvoli tananing yoqacha qismida epiteliy yuzasida joylashgan bir muncha ixtisoslashgan naysimon nice shaklda demak joylashgan bunday nerv nayini umurtqali hayvonlarning orqa miyasi bilan qiyoslash mumkin bunday markaziy nerv sistemasi bilan bir qatorda terisida juda ko'p nerv chiganlari ham mavjud sezgi organlari bo'lmaydi terisida juda ko'p yorug'likka sezgir hujayralar joylashgan jinsiy sistemasi sodda tuzilgan bo'lib 30 juftdan ortiqroq jinsiy bezlari ichagining ikki yonida tanasining o'rtasida joylashgan jinsiy hujayralari tashqi muhitda urug'lanadi va jinsiy dimorfizmni e, ko'rmaymiz shu bilan bir qatorda siz ushbu hayvonga oid bo'lgan e, manbalar bilan materiallar bilan ma'lumotlar bilan quyidagi havolalar orqali quyidagi adabiyotlar orqali qo'shimcha e, tanishishingiz mumkin va biz keyingi darslarimizda albatta e, ushbu hayvonni tuzilishiga yoki keyingi tadqiq qilinishiga oid bo'lgan materiallarni berib boramiz e'tiboringiz uchun rahmat